Assalomu alaykum. Xassiyetlik dasturxon programmamizda ko'rishganligimdan xushalman. Bugungi programmamizda turklarning vakil xarakterlik tatliqlarining biri bo'lgan baklavani oilada oddiy usulda tayyorlashni ko'rib boqaylik. Undaqda kerakli xurishlar bilan tanishib chiqaylik. Bugun oddiy usulda qilamiz degankin tayyor xamirni ishlatamiz. Ishlatmoqchi bo'lganimiz pay tortini tayyorlash uchun tayyor qilib qo'ygan pay tortining xamiri. Odatda yufka deb biz yeyib tayyor qo'ygan xamirni ishlatadi bu baklava uchun. Lekin Yaponiyada uni topmoq sal tezroq. Shunga shu pay tortining xamirini ishlatamiz. Undan keyin yumshoq yanjib tayyor qilib olgan yong'oq meg'izi, pista meg'izi hamda badam meg'izi, bularni hammani ushoq yanjib tayyor qilib olamiz. Undan keyin yana seriq maya muvofiq miqdorda. Bugun 130 gramlar atrofidagi seriq mayani tayyor qilib oldim. Endi qiyam uchun ketadigan materiallardan suvdan muvofiq miqdorda. Bugun 400 ml suv ishlatmoqchi. Undan keyin shakarni jiqroq qilsak qiyam yaxshi chiqadi. Shakardan bugun 500 gram ishlataman. Undan keyin shu qiyamiga puroqlik chiqish uchun qo'zoq tarjim bilan limon muvofiq miqdorda. Hamda kerakli materiallarni hammani tayyor qilib oldik. Hamda xamirimiz uy temperaturasiga oltiga yong'icha biz qiyamni qaynatib tayyor qilib olaylik. Ko'rimizga tayyor qilib olgan suyimizni, shakarimizni shundaqla puroqlik qildi degan qo'zoq tarjin va limonlarni silib o'tga qo'yib, o'rtal o'tda qaynatamiz. Hamda buni qaynatguncha biz aralashtirib turib, bu shakarni suvda shundaq yaxshi tekshi eritib olamiz, aralashtirib turib qaynatamiz. U o'zi qaynab olgandan keyin yana shu o'tda 10-15 minut atrofida bil qilib boshda qaynatib, shundaq yaxshi puroqlik bir qiyamni tayyorlaymiz. Endi qiyamni qaynatqach, o'zimizning mashg'ulotimiz qilamiz. Seriq mayni eritib olamiz. Qilipimizni eritib olgan seriq mayimizda yaxshi bir maylab bir chat qo'yib turib, turli xamirlarimizni ichib mashg'ulotni boshlasak bo'ldi. Bu xamirni ochganda chaplashib qolmasligi uchun ostiga un surkab turib, nippiz qilib ichib olamiz. Xuddi yufkaga o'xshash nippizlikni qilib, yaxshi cho'ng'aytib ichib olamiz. Muşta qilib biz yeyib ichib olgandan keyin endi buning yuziga bir qur seriq mayni takshi qilib surkaymiz. Surkigandan keyin uning ustiga meg'izlarimizni takshi qilib yeyitimiz. Meg'izlarni mana shundaq yaxshi yeyib olgandan keyin endi saldigan chokolad usulda bitta tomliqdagi chokolimiz bo'lsa, uni takshi bir moylab yutib, shu ekranda ko'rsatilgan holatda shu xamirimizni işte cho'qiga yo'gaymiz. Shuni ko'rsatilgandek yo'gab, birimiz undan keyin ikki tarafidan turib cho'qidan chiqarib olsak bo'ldi. Cho'qimizdan serib chiqarib olgandan keyin uni pichoqimiz bilan muvofiq cho'nliqda kesib, qalbimizga ratlik tizib qo'yamiz. Endi mushkil usul bilan davomli qolgan xamirlarimizni yeyib tayyorlaymiz. Endi qiyamimizmi qaynab tayyor bo'lgandan keyin o'tni o'chirib etib, uni uy temperaturasida muzlatib qo'yib qo'yamiz.
Endi qilipimizni to'ldirib olgandan keyin buning yuzini seriq may bilan yaxshi bir qur maylab etgandan keyin 180 gradusda oldin qizitib olgan duxovkamizga silib 30-35 minutlar atrofida pishirsak bo'ldi. Ham duxovkaning qizitish ahvoliga o'xshamasligiga asosan vaqtni tengsisak bo'ldi. Faqat shu yuzi qizirib yaxshi pishgandan keyin elib olsak bo'ldi. Endi baklava shundoq chiroyli pishib duxovkadan chiqdi. Mana mushta qiziq vaqtida ham bayatning yaqin muziltib, uy temperaturasida muziltib tayyor qilib qo'ygan qiyomimizni üstüge tekşi quyimiz. Ondan keyin onun yüzüge yani bezek süptide pisti meyğizimizni tekşi çiçip etgandan keyin uy temperaturasida turg'izib muziltimiz. Uy temperaturasi oldida muzlagandan keyin uni to'nglatqining muzlatish bo'limchisiga qo'yib qo'yamiz. Muzlatish bo'limchisida tal to'kis muzdek muzlagandan keyin elib iste'mol qilsak, shunchalikmi yeyishlik bo'ladi.